Butun O'zbekiston bo'ylab yagona katta assortimentga ega bo'lgan SAK brendini gilamlarini Buxoro filialini обзор qilamiz. SAK brendi O'rta Osiyo bo'yicha birinchi o'rinda, jahon bo'yicha ikkinchi o'rinda turadi. Gilamlarini assortimentlari bo'lsa 1000 xildan ortiq. Hozir Buxoro filialidagi SAK Flooring showroomidamiz va bu yoqda sizlar turli xil katta assortimentga ega bo'lgan метражный gilamlarni xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Buxoro filialida juda ham katta assortimentga ega bo'lgan gilamlarni xarid qilishinglar mumkin. Xohlagan did vakillariga bemalol gilamlarni topsanglar bo'ladi. Бюджетный narxdan tortib premium narxlargacha sizlar uchun eng sifatli gilamlarni SAK brendi yetkazib beradi. Amigo, la fama, la fama. Se la pasan diciendo que si.